Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim. Mana sizlarga yana arzon mashina so'raganlarga yana bitta arzon mashinamiz bor. 97-yil, beshtali коробка, стальной, Qo'qon shaharida mashinasi. Puliga yarasha mashina. Mana ichki holatlari. Mana ichki holatlari. Ko'rishlaringiz mumkin. Pulti ham bor ekan. Bu mashinamizni narxi 900 dollar. Срочно telefon qilinglar. Sotilib ketgandan keyin sotildi deb yozib qo'ygandan keyin, iltimos, bezovta qilmanglar. А то man ham qiynalyapman juda telefon ko'taraverib. Mana orqa holatlari ham, beshtali коробка. Mana 90 851 ikkita 92 ga murojaat qilaverasizlar. Narxi 900 dollar. Mana abag'ida ishi bor, endi o'zlaring qilib olasizlar. Minaveraman degan klientlar bemalol murojaat qilaveringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosish, подписка qilish eslaringizdan chiqmasin. Hozirgina baraka qilib hozir oldim. Hozir telefon qiling.